Alo, o'rtoq, qalaysan, yaxshimisan? Ertaga tug'ilgan kunim, tanishlarga, hammaga o'zing yetib qo'yasan, o'zingga yetganim. Qaysi restoranda? Qanaqa restoran? Tag'un ichida bo'ladi. Aytganim, akalar, opalar, voy dod, bu ikki xonali uy hisobi bu, akalar. Tag'un ichida tug'ilgan kun berib yuborsanglar ham bo'laveradi. Bemalol, akalar, siz uchun, opalar, siz uchun mana shu Taxoni sovg'aga qo'yganman. Taxo mashinasi. Undan keyin 5 dona Gentra, katta bolalar so'rashdi. 5 dona Cobalt, Jaydar akalarimiz so'rashdi. 5 dona Nexia 3, super mashina. Undan tashqari esa 5 dona Spark, sevimli mashina. 21 dona mashinani bitta o'yinga qo'yib yubordim. Главный sovg'a mana shu ikki xonali uy. Yo'q, ay, Taxo mashinasi. Qatnashmoqchimisiz? Tepada nomer bor. 7962 360 20 00 ga Telegramdan "Salom, karta raqam bering" deb yozing. Qatnashish pullik, arzongina. 3000 rubl Rossiyada bo'lsangiz, Qozog'istonda bo'lsangiz 19 ming tanga, O'zbekistonda bo'lsangiz 450 ming so'm. Tezgina biletlarimiz tugab qoladi. Shuning uchun hozir yozib, hozir o'zida biletlarni olib qo'ying. Уже so'ngiga kelganmiz. Hammangizga omad, azizlar.